Assalomu alaykum barchaga. Ravshan TV kanalini qadrli obunachilar. Do'stlar, uyga peshka qilish hozirgi kunda necha pulga tushyapti? Kam chiqimli, effekti yaxshisi. Ust akamiz o'zlar xonadonlari keldi, o'zlariga chiroyli qilib qilishgan ekan. Ma'lumotlar olib o'tamiz. Assalomu alaykum. Xolim aka. Vaalaykum assalom, alaykum. Ravshan aka, yaxshi keldingizmi? Charchamayapsizmi aka? Allohga shukr, rahmat. O'zingiz uyga o'rnatilgan. Albatta, biz uyimizga o'rnatgan bu pechkamiz. Qarang, hozir bu yerda video qildik. U yerdagilar ruchnoyligi mana shu shu pechkamiz mana lazerli pechkamiz bo'ladi narsalarimiz mana. Bu naqshlarni ko'rgan bo'lsangiz, polni shu lazer kesganmiz. Keyin buni bitta bu yer kesilmaydi lazerda. Polni hamma joy lazer kesiladi. Lazer kesiladi. Qancha bo'ldi o'rnatilgani? Bu o'rnatilganimizga bunga bir 6 oy bo'ldi bunga. 6 oy bo'ldi. 6 oy bo'ldi. Remontga ham zarar yetkazmas ekan-da? Yo'q, umuman. Xo'p, endagi fasad tomonlama ham ancha chiroyli turar ekan-da. Albatta, bu oddiy narsa qo'yib qo'ysam, isib turaveradimi suvlar? Bu yerga albatta suv qo'yib qo'ysangiz, bemalol suv isib turaveradi. Bu yerga prosta nimasi ham bo'ladi, gul puldi, suvni gul qo'yib qo'ysangiz, turaveradi. Didigan chiroyli bo'lib turadi albatta. Shunday qilib qo'yganmiz. Hozir bu kafe qilingan. Albatta, bu kafe qilingan. Bu orqasida oddiy cho'rni g'ishdan bo'ladi, pishgan g'ish. Keyin biz buni o'zim shuni xohladim, shunaqa fasad qilishdi albatta. Keyin kafe olib berdim, kafeda qilish boshlaymiz. Zo'r qilish. Razmeri necha endi pechkamizni? Bu pechkamizni razmeri bo'yi 1.5 bu pechkamizni. Ha, 1.5. Albatta. Xo'p, qalinligi qanaqa list? Qalinligi 4 listdan bularimiz. Aha, ichlarini ochib ko'rsataylik. Bu mana shu duxobkasi mana. Ha, duxobkasi. Duxobkasi hozir o'zimda kichkin chaqaloqim borligi uchun, o'g'lim borligi uchun kechqurun biz o'tyapti mana. Ha, hozir mana salpa cho'g'lar turibdi, ko'rib kim ekan bo'lsa albatta cho'g'lari bor. Kechqurun yo yoqyapti o'zimiz, kichkin chaqaloqim borligi uchun yoqyapti o'zimiz. Yoqilyapti. Chiroyli turar ekan, hech qatali iplos bo'lmasdan. Yo, ishlatish narsa bo'lmaydi inshaalloh, iplos bo'lmaydi. Bu gazga ham moslangan. Albatta, mana bu joy-joylari mana shu gazga moslashgan mana. Gazi bor, chap tomonidan, xolos mana o'ng tomonidan gazi bo'lsa, bemalol gazni ulab qo'yaveradi. Ikki tomondan qilingan. Albatta, ikki tomondan qo'yganmiz. Zo'r chiqmi? Lazerligi ham chiroyli bo'lar ekan, aka. Albatta, bu video ham chiroyli turadi mana. Bu yerdan issiq chiqib turadi. Issiq chiqib turadi. Usti yopiq bo'lsa, qo'yingki mana list qo'ygan joy qo'yib qo'yganmizda, shu ayollar somsa, bomsa pishiramishlagan inshaalloh bemalol shunday pishirib Xo'p, aka hozir kunda narxlar necha pul bo'lyapti? Endi qarang, bu lazerligimiz narxi 1 million 900 so'm bo'lyapti. Ruchnoyligi narxi 1 million 800 so'm bo'lyapti. Ravshan TV'dan ko'rib keldim desa 50 ming qilib beramiz inshaalloh. Bor. Dastlabkilar pulli, chunki o'zi pechka ancha arzon. Shuning uchun agar dastlabkini qilib bersanglar, o'zi dastlabkasi kelishilgan narxda qilib beramiz inshaalloh. Chiroyli, yaxshi qilib beriladi, aka. Albatta. Xo'p, endi karnaylari ham chida bo'ladimi? Albatta, bonusiga shu karnaga, imom pasta setkasi bo'ladi, cho'yan setkasi, ularni qo'shib beramiz inshaalloh, bonus sifatida ularni. Xo'p, olishadigan bo'lsa, hamma usta o'zi o'rnataveradi, ustalar biladi. Buni umuman qurish qiyin emas, g'isht urishni bilgan ustalar bo'lsa, biz o'zimiz olib borib, qanaqa qurish tushuntirib beramiz. Agar o'zingiz ustasi ham kerak bo'lsa, ustalarimiz ham bor. Bordi. Ko'ribsiz, mana shu holatda kabin ustamizni ham nomerlarini beraman, ularni o'zlaridan kelishadi. Necha pul bo'ldi usta haqqi aytib o'tdi. Hozir qarang, usta haqqi men o'zim shu kafelar tashqari ustaga 1 million so'm berdim. Ha, kafelarini o'zim olib berdim. Uni tashqari ustaga shu haqqiga 1 million so'm berdim. 1 million so'm berdim. Albatta, kafelni qilib berdim, mana bu abboylarni qilib berdi. Ha, zo'r chiqibdi. Xo'p, endi 1 million so'm berdim men. Orqa tomoni ham bor, albatta, orqa tomoni. Orqa tomonini ham bitta ko'rsatib o'tamiz. Orqa tomoni, aka. Albatta, bu mana shu pechkamiz orqa tomoni. Orqasidan ko'rib turganingiz shu kafel qilib bo'lingan. Qo'yingki, bu aboyi boshqa bo'lgan faqat. O'qani ko'rish shunday ko'rinishda bo'ladi. Issiq keladi, issiqni bir xil deb beradi. Ikkitaga bir xil issiq beradi albatta. Issiq bir xil bo'ladi. Bu detski xona shekilli. Bu detski xonamiz albatta bu. Ha, demak, birdaniga ikkita uyda bemalol isitilaveradi. Bemalol shular ikkita. Rasxot qana bo'lyapti? Rasxoti qarang, kuniga 10 kilo suv, sutkasiga 10 kilo bo'ladi. Aha, qana hokiya, qana ko'mir yoqilyapti? Ko'mir farqi xona ko'mir yoqiladi, xolos suruqli ko'mir, xolos angren ko'mir, xolang katta, xolang kichkin deganda lib o'rnasini yaqib yoqsa bo'laveradi. Tez ham yoqsa bo'laveradi. Tez ham bo'laveradi. Ha, demak, o'sha tomonlar. O'zidan tutun chiqarib, sal yig'ilib chiqib, undan sal bo'lmaydi inshaalloh. Bo'lmaydi, mana. Chiroyli chiqibdi, do'stlar, bitta baho berasizlar. Nomerlarni qoldiraman. Xudo xolasa chiroyli narxlarda yetkazib, chiroyli qilib berishadi.